Assalomu alaykum do'stlar, sizlar bilan Elyorbek, sizlar Video TV kanalini tomosha qilyapsizlar. Do'stlar, bugun men Andijon viloyati Qoratepa tumanidagi hayvon bozorida narxlar bilan tanishtirib o'tmoqchi edim. Ming bor uzr, unchalik video qila olmadim. Sababi ozgina ish chiqib qoldi. Shuning uchun qisqa video tayyorlashga harakat qildim iloji boricha. Hozir shuning uchun ozginagina novoslardan narx novosini videoga olib, video tayyorlashga harakat qildim qo'ldan kelgancha. Iloji boricha keyingi videolarimizda chiroyli qilib, to'liqroq ma'lumotlar berib, video qilishga harakat qilaman. Do'stlar, novosni ko'rib turibsizlar, katta, yaxshi qilingan ekan. 20 million 500 mingga sotilmayotgan, 20 million 500 ming qilishayotgan narxini, lekin egasi bermayapti 20 million 500 mingga. Ko'ryapsizlar bu qani kattaligi. Siz necha pul deyapsizlar buni? 8,5 million. Kami bor. Ko'rib turibsizlar novosini. 8,5 million kami bor deyapti. Pul deyapsizlar? Buni 18 deyapti. 18 ha? 18 million. Ko'rib turibsizlar, Qoratepa mol bozoriga chiqqan novos. Kattaligini ko'ryapsizlar. 18 kam bor ekan, 18 bundan kam bor deyishyapti.